Atoqli shoir Rauf Parfi ijodining ixlosmandlari Chilonzordagi bir binoni ijaraga oldilar. Maqsad Rauf Parfi tavalludining 75 yilligi xotira kechasini o'tkazish edi. Ammo oxirgi daqiqada joyni ijaraga bergan Ground Zero shirkatining vakilasi xotira kechasi o'tkazilmasligini aytadi. Bu xonada Yoshlar ittifoqi tadbir o'tkazishga qaror qilgan deydi. O'zbekiston Yoshlar ittifoqining mas'uli BBC'ga shunday deb aytdi. Yoshlar ittifoqi bu joyda hech qanday tadbir o'tkazmagan. Biz yoshlarimizni dam olish kuni hech qanday tadbirga jalb qilmaymiz. Ground Zero rahbarlari ham BBC'ga nega Rauf Parfi kechasi qoldirilgani sababini tushuntirib bera olmadilar. Yakshanba kuni 11-chi kuni bizda hech nima o'tkazilmagan. Siz aytmoqchisiz. Lekin binoyimiz ham yopiq bo'lgan 11-chi kuni. Keyin bizda bu hafta global tadbirkorlik haftaligi o'tkazilyapti. Agar global tadbirkorlik haftaligi o'tkazilayotgan bo'lgan taqdirda ham biz boshqa mероприятиялар o'tkazilishiga burun qo'yilgan bo'lsa, biz ularni atmena qilganimiz yo'q, kelib bemalol mероприятияларni o'tkazishyapti. Agar qanaqadir sabablar, seriozni sababi atmena qilingan bo'lsa, men buni uchinchi qilamanda. Sizga yana qaytib chiqib javobini aytaman, lekin bu narsa bo'yicha men qanaqadir ma'lumotga egaman, to'g'rimi aytsam. Rauf Parfi ijodining ixlosmandlari shoirning Minor qabristonidagi qabrini ziyorat qildilar. Prezident Karimov boshqaruv yillarida Rauf Parfi kitoblarini nashr etish taqiqlangan edi. Vafotidan keyin O'zbekistonda shoirning 70 yilligi yubileyini keng nishonlash tadbirlariga ham izn berilmadi. Hammamizga ma'lum, rahmatli Rauf akamni 50 yillik to'ylari bo'lganda ham shu ba'zi bir davramizda borlar yoki yo'qlar, xuddi shunday bir kichkina davralarda Sirdaryoda o'tilgan deb aytgandilar. O'shanda ham qandaydir bir qaysidir bir ko'rinmas kuchlar tomonidan qarshiliklar bo'lgan. Yoki 60 yillik bo'lgan bo'lsa ham kimdir bilgan, kimdir bilmay qolingan. Bir davlat miqyosida katta bir o'tkazilgan davralar hech qachon bo'lmagan. Mana yaqinda 70 yillik bo'lganda ham biz o'sha binoni oldiga borib qaytib ketdik. 75 yillik bo'lganda ham qayerda bo'lishini bilmasdan do'stlar, yaqinlar o'zlari qaysidir bir choyxonalarda o'tkazildi. Yana o'sha so'zga qaytsak, shoirni faqatgina bir qutlug' so'zi qoladi bu dunyoga. Prezident Shavkat Mirziyoyev boshqaruvi paytida ham Rauf Parfiga taqiq qo'yilganmi? Menimcha taqiq deb bo'lmasa kerak, balki buni lekin qandaydir bir hadikstrash bormi, xuddiki Rauf Parfi haqida bir qandaydir bir uchrashuvlar qilinsa, uni xotirlab bir mushoiralar qilinsa yoki she'rlarni o'qilsa yoki she'rlarni tarjima qilinsa, go'yoki bir qandaydir bir xavf borday. Aslida bunda hech qanday bir xavfni o'zi yo'q. Bir o'tib ketgan yaxshi bir shoirni eslab turish bir oddiy bir odamgarchilik belgisi xolos. Buning uchun hukumatni yoki Yoshlar ittifoqini yoki boshqa narsalarni qandaydir bir taqiqda yoki bir boshqa narsalarda ayblab ham o'tirmaslik kerak. Mayli ularni ishi shunaqa bo'lsa, o'z yo'lida davom etaversin. Faqat bizning ham mustaqil ijodkorlarning ham o'z yo'limiz, o'z erkimiz, o'zimizni bosgan chiroyli to'g'ri yo'ldagi qadamimiz bo'lsin va qonun doirasida biz ham o'zimiz chiroyli tadbirlarni davom ettirishda sobit qadam bo'lishimiz kerak deb o'ylayman.